Assalamu alaikum, hurmatli obunachilar. Men O'zbekistondagi katta yuk haydovchilariga bir maslahat, tanbih ohangida bir reportaj tayyorladim. Reportaj Texas shtatini El Paso shahrida tayyorlanyapti. Ko'rayotgan bo'lsanglar, Meksikan territoriyasi o'zi ham chegara hudud. Katta yuk haydovchilari, ya'ni mani hamkasblarimga bir maslahat yoki tanbih qilib bir mana shu reportaj tayyorladim. Ahamiyat berayotgan bo'lsanglar, bu ham mana katta mashina, 30 tonnali obshiy desa. Ahamiyat berayotgan bo'lsanglar, o'ng qatordan yoki o'rta qatordan ketyapmiz, sekin shoshmasdan. Garchi chap qator bo'sh bo'lsa ham, mana mana qator bo'sh bo'lsa ham bu qatorga katta mashinalarni kirish mumkin emas. Adashmasam O'zbekiston qonunlarida ham xuddi shunaqa. Yaqinda Toshkentdan Samarqandga borib kelib xafa bo'lib ketdim. Chap qatorga tushib olishadi. O'sha O'zbekistonning mashinalari ham qo'yadi shuni. Mana xorij mashinalari ham qilar ekan ko'proq, no O'zbekistonning o'sha og'ir yuk haydovchilari mana chap qatorda yuradi negadir. Bilmayman, bular bitta o'zi ketyapman deb o'ylaydimi? Bu yo'l faqat sizlarniki emas. Bu yo'lni ozgina bo'lishni o'rganinglar. Bu yo'l sizlardan ham qoladi, bizdan ham qoladi. Shuni bir bu maslahatmi, bir tanbehmi, qanaqa qabul qilsanglar qilinglar, lekin mana shu narsaga e'tibor qilish kerak. Abdumalikovich, Komoliddin Abdumalikovich kanallariga maxsus El Paso shahridan, Texas shtatining El Paso shahridan tayyorladik.